aytish, gapirish. Ronaldoni endi mana oydinlashdi-da muammosi. Bari Chempionlar Ligasida o'ynash niyati yuqori bo'lgan, ketmoqchi bo'lgan, jamoa qidirgan, ketishiga ishongan, deyarli motivatsiyasiz yurgan, turnirga bormagan, jamoa bilan deyarli ishlamadi, yoz paytida jismoniy jihatdan oldingiga nisbatan ham yosh katta bo'ldi, ham to'laqonli mavsum oralig'ini o'tkazmadi, ham bu jamoadan qanaqadir uzilish bo'lib, ari inarodne tela deydi, o'zini shunaqa his qildi juda uzoq vaqt davomida. Endi birdaniga kelib turib jamoani bir qismiga aylana olmadi va buni tushungan holda Ter Shtegen adekvat tarzda uni zaxiraga o'tkazdi. Ten Hag. Hozir Ter Shtegen haqida gapirgan. Ten Hag uni zaxiraga o'tkazdi va Ten Hag bilan munosabati yomon emas deb o'ylayman, chunki Fabrizio Romano ham yozdi, hamma gapiradi muammo aynan Ronaldo va Ten Hag o'rtasida kelishmovchilik. Aslida unaqa emas. Aslida Ronaldo o'zini professionaldek tutyapti. Zaxiraga o'tirdimi? O'tiryapti, indamasdan navbatini kutyapti. Va muammo shundan iboratki, Ronaldo rostdan ham formada emas. Formada bo'lgan o'yinlarda jahli bilan kelishmovchilik bilan bo'ladimi, gollarni urib yurardi. Chunki o'tgan mavsum ham bir tekisda o'tmagan uning uchun, kelishmovchiliklar haligi Ralf Rangnick bilan umuman menimcha bir-biriga tushmadi. Lekin shunda ham golni urib yurdi, jamoa to'purariga aylandi. Bu yerda gap formada. Ronaldo formada emas, yaxshi o'ynamayapti, zaxirada o'tiribdi, zaxiradan tushganda ham deyarli gol ura olmayapti. Bitta urdi, endi bu Ronaldo penalti darajasi uchun umuman yo'q hisob. U ham penaltidan. Shuning uchun Ronaldoni vaziyati oydinlashdi men uchun. U to'laqonli mavsumga tayyorgarlik ko'rmadi. Yoshi katta bo'lgani uchun endi Manchester Unitedning ritmiga tushishga qiynalyapti va unga vaqt kerak. Shunaqa fikrlar ham bo'ldi. İzzati bu arada Qatar yoki MLS'ga ketsa ham bo'lardi. Endi Saudiyadan ham katta haligi pullarni nima deydi, qabul qilmadi shartnomani. Endi haligi epoxa tugayapti-ku, tugab bo'ldi ham deylik, Messi Ronaldo epoxasi. Ronaldoning so'nggi normal mavsumi kim bu? O'ylashimcha shunaqa. O'ylashimcha shunaqa, baribir jahon chempionatiga ko'p narsani tikyapti-da bular. Messi ham Ronaldo ham shu jahon chempionatida bari nima qilsam qilaman degan yondashuv bo'layapti-da. Undan keyin bilmadim yana o'zini qanday tortadi bular. Nafaqat Messida bor, yana 1-2 yili bor deb o'ylayman, bari yosh nuqtai nazardan. Lekin Ronaldo uchun mana shu jahon chempionati hal qiluvchi ahamiyatga ega. Unda bitta zo'r o'ynab qo'yib bu yog'iga ham yana ozgina harakat qilsam oltin to'pam olishim mumkin degan tushuncha bilan APLni yondirib tashlashi ham mumkin. Lekin agar jahon chempionatida Portugaliya yomon qatnashib, Ronaldo ham tabiiyki o'sha jamoani a'zosi, unaqa holatda u yog'iga tiklana olmasa kerak. O'zi gap motivatsiyada ham baribir haligi miyada. Chunki jismona endi bo'ldi, pastga qarab ketaveradi. To'xtamaydigan protsess. Shu motivatsiyasi hisobidan yo'qotib kelardi-da shu kamchiligini.